Oyijon, suyunchi olmagunizcha qo'ymadingiz-a? Voy, pul odamga energiya beradi, energiya. Bugundan boshlab 9 oy meni himoyamdasan, Shaftolicham. Xo'p, bo'ladi, sohiba sulton, amri vojib. Ha, Nazokatxondan xabar bormi? Yo'q, hozircha tinch. Shu ayolni tutib kelishsa, biram xursand bo'lardimki. G'aybulla aka, sudga men ham boraman. Aytadigan gaplarim bor. Har kuni yana qayta ona bo'larmikinman deb o'ylayotgandim. Qarang, bizga yana imkon berdi. O'shaning uchun endi aqlli yaxshi qiz bo'lgin. Kravatda sakrama. Pari, tinchlikmi, nima bo'ldi? Opa, Ha? nafas olmayapti. Nozima, Oyijon, voy qizim-ey, yotaverib zerikmadingmi? Tur, ko'chani aylanib kelamiz. hali vaqtli-yu, oyijon. Tong sahardan nima bor? Ko'chada. Tong saharda toza havo bor. Anu bolaga toza havo kerak, piyoda yurish kerak. Oyijon, kech payt ham toza havo bo'ladi-yu, o'sha payt chiqa qolaylik. Voy, tursang-chi. Namuncha dangasasan, qizim? Shunaqa qilib erta turishga uyg'onasan. Rahmat degin, qizim. Ertalabda tong saharda chiqib, 1-2 deb badan tarbiya qildirmayotganimga. Rahmat, oyijon. Bo'laqa. Eshikda kutaman. Uxlab qolma. Ha. Sarg'ayib qolmay Ha. kutib. Bo'pti. Mana Nosirboy, Ha, hammasini o'z ko'z bilan ko'rdingiz. aha. Qulog'ingiz bilan eshitdingiz-a? Xo'sh, Bo'lgan ishlarni hammasini. albatta. Endi bu yoqqa pishib kutib olibchi, Ha, yana ikkalamiz birga hamkorlikda hammasini noldan boshlashga majburmiz. Boshqa Assalomu alaykum. iloji yo'q. Va Alaykum assalom. Sodiq Turg'unovich, tuzalib qoldingizmi? Rahmat, yaxshi bo'lib qoldim. Choy olib kelaymi yoki kofemi? Yo'q, choy kerak emas. Tinchlik kerak. Boring, ishingizni qilavering. Xo'p. ha, tinchlikmi, boy? Choyni yaxshi ko'rardingiz-ku? Undan keyin hech kimni qo'lidan. Ayniqsa tanimagan begona odamni qo'lidan. Choy ham ichmayman, suv ham ichmayman. Tavba qildim. Ana endi to'g'ri qilasiz. Har ehtimolga qarshi o'ziga ehtiyot bo'lganingiz yaxshida baribir. Begona odam nima berayotganini bilmas ekansan. Zahar buni ichida barobarmi? Qadimgi podshohlarga suiqasd qilish uchun ularni oshpazlarni sotib olishgan ekan. Ovqatlariga oz-oz zahar qo'shib berib turib o'ldirishgan ekan. Ana o'shanday qilib taxtni qo'lga kiritishar ekan. Ha, bu ayol meni o'ldirishga sal qoldi o'zi ham. Umringiz uzoq bo'lsin, boy. Taxtni berib qo'yishingizga sal qoldi. Endi-chi, Ha, Tamarani topib kelish kerak. Men unga 3 barobar kerak bo'lsa maosh to'layman. Hamma buxgalterlar qaytarish kerak. Ularsiz holimiz xarob bo'ladi. Uni ustiga hisobotlarimizni dabdala. Ko'z ko'rdingiz-ku mana. Soliq qo'mitasiga hujjat tayyorlash kerak. Bironta ishimiz ham joy-joyida emas. Hammasi oyoq ostidan bo'yotibdi. to'g'ri, alg'ov-dalg'ov bo'lib ketdi. Qaytar olganimizda afzalni olib kelsak bo'lar ekanda. Bu yaxshi fikr. Jahongir bilan gaplashib ko'raychi. Chunki firmani, kompaniyani ko'zi ham, yuragi ham afzal bo'lgan. Ha, Qani yuringchi. to'g'ri qilasiz. Bugun uyga borib narsalarimni yig'ib kelmoqchiman. Kerak emas. O'zim yangisini olib beraman. Bormasam bo'lmaydi. Hujjatlarim, telefoni, bolaning kitob daftari hammasi o'sha yerda. Kecha sizga ergashib chiqib kelaveribman. Hech narsa olganim yo'q.
O'zi yaqinda kelding-ku, borma o'sha yoqqa uyingga iltimos. Xavotir olmang. Nargiz opa bilan boraman. Unda mayli, lekin qolib ketma. Ha, og'ir narsalar ko'tarma. Xo'p. Dadam bilan ham xayrlashmay ketuvdim-da, xafa bo'lgandirlar. Yaxshi. Bugun borib yaxshilab xayrlashib kel. Mm, Endi bu yog'iga bir oyda bir borasan, tushundingmi? Xo'p. Lekin Afzal aka. Boshlama endi. Endi o'zimizga keldik. Undan ko'ra dadangni yaxshi bir nazokatga o'xshagan ayolga uylantirib qo'yish kerak. O'zlari bilan o'zlari ovunib yuradilar. Qizlarni hayotiga aralashavermaydilar. Unaqa ayol qayoqdan topamiz? Unaqa ayollarni o'zlari topib kelishadi. Sen topishing shart emas. Qaraychi, kim ekan? Voy, assalomu assalomu alaykum. alaykum. Va Keldingizmi? alaykum assalom. Keling. Yaxshimisizlar? Ha, Layla Majnunlar? Xayrlasholmay o'tiribsizlarmi? Yaxshi keldingizmi, opa? Rahmat. Nargizaxon. Shu xotinimga qarab turing. Oh. Uyga borib kelmoqchi ekan. Iltimos, ana u Said deganlari ergashmasin. Said umidini uzdi. Xavotir olmang. Mayli, bo'lmasam men ishga ketdim. Faqat kechga qolmay borib kelinglar. Yaxshi boring. Kechga men aytgan joyda ko'rishamiz, a? Xo'p, bo'ladi xonim. Yaxshi o'tiringlar. Mayli. Mehmonni yaxshilab mehmon qilgin. Xo'p, qani, ichkariga Aha. kiring. Gapingiz ko'pmi? Judayam. Gapiring. Xo'sh. Uyga qaytish qanaqa bo'lar ekan? 2,5 oydan beri endi xotirjamman. Hech nimani o'ylamay, yig'lamasdan uxladim, opa. Rahmat sizga. Men oilamni tiklashga yordam berdingiz. Voy, arzimaydi. Yana bitta yaxshilik qiling, opa. Xo'sh. Haligi Afzal akam ham aytdilar-ku. Dadam uylarga borib kelaylik. O'zim boray desam qo'ymayaptilar. Dadangiz uyda emasmi ish qilib? Bilmadim. Menimcha uydalar. Voy, unda men to'g'risini aytsam, xijolat bo'laman dadangiz ko'rsam. Mendan xafa emasmilar? Yo'q, nimaga xafa bo'ladilar, opa? Qo'ysangizchi. Ay, endi baribir-da. Yoshlari katta. Endi men dadangizni hurmat qilaman faqat. Boylik ekan, pul ekan deb tegib ketavermayman-ku. Nazokatdan keyin ancha ko'zim ochilgan. Tushundim men sizni, opa. Dadamdan xavotir olmang. Dadamda hammasi yaxshi. Yaxshi bo'lsin. Keyinchalik o'zlariga mos bir ayol toparlar, yoshi kattaroq. Ha, to'g'ri aytasiz. Mayli, opa, men kiyinib chiqay. Ha, mayli. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tamar opa, yaxshimisiz? Keling, Jahongir. Afzalbek hali kelmadilar. Men ularni oldiga kelmadim. Siz bilan gaplashgani keldim. Tinchlikmi? Meni yo'qlab qopsiz. Ha, tinchlik. Ofisda yangiliklardan xabardor bo'lsangiz kerak. Nazokat opa qamoqda, Sodiq Turg'unovich kasalxonadan chiqdi. Bugun ofisga kelib ish boshlagan. Hamma narsani o'z nazoratiga olganlar. Tabriklayman. Hammani qutulgani rost bo'lsin. O'sha jodugardan. Ha, biz yovuzlikni yengdik deydi-ku. Yengibsizlar. Xullas, Sodiq Turg'unovich sizni oldingizga yordilar. Meni o'zi haydagan edi-ku. Tinchlikmi? Eslab qopti.
Sizga Sodiq Turg'unovich oyligingizdan 3 baravar ko'p pul taklif qilmoqchilar. Ishga o'z joyingizga qaytsin dedilar. Nima? Siz bu yerda nima qilyapsiz? ishim bor edi. Nima edi? Yolg'on gapirmang. Ana o qizingiz firibgar dugonasiga meni sotdimi? Ha, sotdi. Gapingiz bormi? Sir bo'lmasa, nech pulga sotdi? Bitta uyga. Sizni 30 yillik xizmatingizni qilib, 2 farzand tug'ib berib, hech narsasiz qolgandan keyin qizim nima qilish kerak edi? A? Keyin o'sha dono qizingiz o'sha nazokatda men uchun yolladimi? Yolladi. Shunchaki sizni qaysi kafeda o'tirishingizni aytgan xolos. Qolganini nazokatxonni o'zi hal qildi. Hammasini. Nazokat bonu qizni haqini berdimi yo'qmi? Berdi. Darxondagi uyni qizimni nomiga xatlab berdi. Nima, gapingiz bormi? Aslida o'z mulkini o'ziga qaytarib oldi. Qani aytingchi, mana shu gunohmi yoki jinoyatmi? Gapiring. Bu ayolga rahmim kelib, uy olib berdim. Ahmoq nazokat. Bu dunyoda do'st dugona yo'qligini bilarding-ku. Nimaga rahmim keldi? Mana birinchi tergovdayoq u seni sotdi. Kutmagandim. Hammadan kutsam ham undan kutmagandim. Zirakni bermaganday o'sha uyni ham bermasam bo'lar ekan. Bu menga dars bo'ldi. Keyingi safar hech kimga rahm qilmayman. Hatto o'z o'g'lim, kelinimga ham. Bir o'zim ishni bitiraman. Bu yerlardan chiqib ketaman-ku. O'shanda hammang bilan birma-bir gaplashaman. Yetar endi. Shuncha yil qizimni azoblab, kaltaylab kelganingiz. Siz o'zi kimsiz? Ha? Kimsiz? Menga qarang. Qiziz meni xonavayron qilmoqchi bo'ldi. Urvachchalar. Ajab qildi.
o'chini olmoqchi bo'lgan. Oldi ham. Mazza qildi. Lekin nazokatga qoyil, ta'zizi berdi. Och qoldirib, ovqat bermaganda, pulingizni o'marganda qizimni alamlari chiqdi. Bu jazo sizga. Qizimga bergan shuncha azoblaringiz uchun jazo. Battar bo'ling. Ovozingizni o'chiring. Meni qarg'ama, alvasta qarg'ama. O'chiring ovozingizni. Endi o'chirmayman. Shuncha yildan beri ovozim chiqmagandi. Endi chiqaraman. Qizimni o'ylab keldim. Turmushi buzilmasin deb. Nima azoblar ko'rdi qizim? Menga qarang, boyvachcha. Hali qizimga bergan azoblaringiz uchun javob berasiz. Ustingizdan arz qilaman. Esini yeganmi chol? Cholga endi kerak bo'lib qopmanmi? Opa, kema cho'kyapti. Unga qutqaruvchilar kerak. Oyimchasi cho'ktirib ketdimi? Men bir marta obro'yim to'kilgan joyga boshqa qaytib bormayman. Qancha taklif qilayotgan ekan? Iye, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'tiring. Kim pul taklif qilyapti? Keling, Afzal. Nimaga meni xodimni yo'ldan uryapsiz? Ha yo'q. Men yo'ldan urmayapman. Cholni taklifini yetkazib qo'ydim. Qanaqa taklif ekan? Chol 3 barobar ko'p maosh beraman deyaptilar. Agar opa qaytsalar. Opa, o'ylab ko'ring. Lekin men sizga shuncha pul bera olmayman. Mana. Mana ichib oling. Bering. Shu asabiylashib bekor qildingiz-da. Ustingizdan ariz yozib bersa nima qilardingiz? Bilganini qilsin. Bu maraz Manzura nazokatni yollagan ekan. Iflos o'chimni oldim deydi. Maza qildim deydimi? Ular meni xonavayron qilmoqchi bo'ldi. Ko'rdingizmi, eshitdingizmi gaplarini? Ko'rdim, boy. Hammasini eshitdim. Ha, bular Mahsurboy, ichimdagi dushmanlarim hammasi.
hammasi o'lishimni kutib turibdi. Yo tavba. Shu 30 yil shu ayolni qizi bilan qanday yashadingiz? Qanaqa qilib bunday dushman bo'lib qoldilaring-a? Dard qopimni ochmang. Bu manzurni bolalari tarbiyasi bilan shug'ullandi. Na uyini elab qol qilgan joyi yo'q. Yana qilgan ishini menga minnat qilardi. Sizlarga qarab turib faqat achinaman boy. Siz shuncha yillik umr. Qani endi meni ayolim ham loqal 10 daqiqa oldimda bo'lganida borimni berardim. Men uni ko'rishga zorman, boy. Sizlar bo'lsalaring bir-birlaringni tezroq yo'qotishi paydasizlar. Xor bo'lishlarini kutyapsizlar. Bu mutlaqo noto'g'ri, boy. Zaifani kechiring. Qanaqa zaifa? Xudoning balosi u. Bo'pti. Ichkaridan havo olib chiqay. Yana bir balo bilan, katta balo bilan uchrashishim kerak. Bu xotinlar. Ular hammasi Azroil joningni olmoqchi bo'ladi. Bilib turib shu Azroilga yondashasiz. Xudo va. Men sizni shu yerda kutaman. Boya. Kiring. Mumkinmi? Keling dedi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Birinchidan doda emas. Sodiq Turg'unovich. Tushundingizmi? Tushundim. Mening nomimdan advokatim ariza bergan. Xo'sh, bizning ishlarimiz nima bo'lyapti? Aybdor tutib kelingan. Tergovda. Buni tergov qilib o'tirish kerak emas. Uni to'ppa-to'g'ri qamoqqa tiqish kerak, turmaga. Sodiq Turg'unovich. Hammasi qonun doirasida bo'lishi kerak. Siz savollarimizga javob bering, keyin yuzlashtiramiz. Ish albatta sudga oshadi. Iloji boricha tezlashtirish kerak, tezroq. Bunaqa odamlar jazosini olish kerak. Sodiq Turg'unovich, Nazokat ismli ayol bilan qayerda tanishgansiz? Restoranda. U menga qalmoq tashadi. Siz ilindingiz. Sir bo'lmasa, yoshingiz nechida? 24 nima edi? 70 yoshli chol haliyam chiroyli ayollarni qarmog'iga ilinib yuribdimi? Qoyil. Uka, erkak kishi 80dan sevishga haqqi bor. Tushuntirdimmi? Tushundim. Xo'sh, keyinchi? Men uni fermaga ishga oldim. U menga sehrli choydan damlab kelardi. O'sha choyda nimadir bor ekan. O'ldiradigan zahari bor ekan. Zahar. O zaharini odamga yomon zarari bor ekan. Men uni bilmasa ichi yuribman. U sekin-sekin ta'sir qiladigan dori ekan. Yaxshi ham o'lib qolmadim. Demak, qasr qilgan yaxshiliklarim uchun Xudoy meni panohida asradi. Choyni zaharli ekanligini qachon bildingiz? Yaqinda. Bir hafta oldin. Oshqozonimda o'simta paydo bo'lgandan shundan bildim. Tushunarli.
Assalomu alaykum. Mendan xafasiz, bilaman. Lekin dada, hammani o'z hayoti bor. Men oilamni saqlab qolishni xohladim. Bolalarim yetim bo'lmasligi kerak. To'g'ri qilding. Vijdoning qiynalmasin. Mendan xafa emasmisiz? Yo'q. Xafa emasman. Dada, meni faqat bir narsa qiynayapti. Nima ekan u? Yolg'iz qolishingizni o'ylayapman. Shuncha paytgacha yolg'iz yashab o'rganib qolganman, qizim. Biror ayol topaymi? Shart emas. Mendagi cholga kim ham tegardi? Men harakat qilib ko'raman. Men ichkarida bo'laman. Abzal, men hech qayoqqa ketmayman. Puli ham kerak emas, boshqasi ham kerak emas. Hayotda puldan ham muhimroq narsalar bor. Opa, bolalaringiz o'qishga kirgan. Kontrakt to'lash kerak deyotgandingiz. Ha, to'layapman. Bolalarimni o'zi ham harakat qilyapti. Bu degani eng qiyin paytlarimda meni ko'chaga haydagan odam fikrini o'zgartirib qolsa, yugurib borish kerak degani emas. Qayerdagi ayolni deb meni ko'chaga uloqtirgan odamni, menga oqibat qilgan odamlarni tashlab shuni yoniga ketamanmi, Abzal? Opa, sizga o'tgan galgi maoshni ham to'lab bera olmadim. Uni ustiga bu oy ham hisobimizda pul yo'q. Sizni qiynab qo'yishni istamayman. Hech qisi yo'q. Topganingizni berasiz, haqqimni. Axir qiyin kunlarimda, Abzal, siz meni yonimda bo'ldingiz. Endi sal ko'proq maosh uchun ketsam, bu odamgarchilikdan bo'lmaydi. Rahmat opa. Meni o'rnimga ishlaydiganlar tiqilib yotibdi. Ana o'shalarni ishga olarsiz. Aka, Sodiq Turg'unovich sizni ham qaytarmikan deb o'ylayapti. Demak, opa, ikkalamiz ham qaytamizmi deyman? Aslo. Qo'ying. Boyga xizmat qilib baraka topmadik, Abzal. O'zimizni o'zimiz eplaymiz. Eshitdingizmi, Jahongir? Shunaqa. Odam mesidan hech narsa chiqmaydi. Ayniqsa g'ururi paymol qilinsa. Keyin bunaqa narsalarni umuman unutmaydi. Kechirasizlar. Meni odam kutib turganda. Hozir kelaman. Qani? Bu yoqqa.
Charchab qolmayapsizmi? Finalga yaqin qoldik. Haqiqiy yuzingiz ana endi ochiladi. Sizni ko'rgani kelishibdi. Keling. Ham boyim. Meni ko'rgani keldingizmi? Nimaga jahlingiz chiqyapti? Biz siz bilan uzoq va baxtli hayot kechirmoqchi edik. Qo'lingdagi bilaguzuk judayam yarashibdi. Ana endi o'zingga mosini topibsan. To'g'ri. Brilliant emas, lekin og'irligi yaxshigina. Boyim, meni qachon bu yerdan olib chiqib ketasiz? Bo'ldi qil. Mana shu ayolmi sizni chuv tushirgan? Ha, Sodiq Turg'unishni seyfidan 500 ming AQSh dollari va 10 ta tillani olib chiqib ketganingizni tan olasizmi? Tan olaman. Lekin o'zlari berganlar. O'z qo'llari bilan, to'g'rimi? Shu seyf, undagi bori seniki deganmidingiz? Kalitni ham o'zingiz berganmisiz? A? Er-xotinning o'rtasidagi mol-mulk baravar bo'linmaydimi? Men ular bilan qonuniy zagsdan o'tganman, xotiningizman. Demak, haqqim bor pullarni ishlatishga. sen meni hech qanaqa xotinim emassan. Sen qip-qizil yolg'onchi muttahamsan. Sodiq Turg'unovich, bo'ldi qiling. Siz yolg'onchimisiz yoki menmi, a? Menga necha marta yolg'on gapirdingiz? Nimaga kasal ekanligingizni aytmagansiz, a? Bekitgansiz. Bu odam menga qasddan kasal yuqtirmoqchi bo'lgan. Bunga ham jazo bormi? Nimaga? Nimaga qonun faqat menga qarshi ishlaydi-yu? Bularga hech nima bo'lmas ekan, a? Nimaga? Men o'z haqqimni olib chiqib ketganman.
Kompaniyadan o'g'irlangan 5 milliard pullarni-chi? Hammasi qonuniy. Alohida firma ochganmiz. Har oy pul berib turishlarini, xarajatlarni ko'tarishlarini o'zlari aytganlar. Boy o'z xohishlari bilan berganlar. Diktofonga ham yozib olganman. Shayton, shayton. Hop. Xarajatlariga 5 milliard tam olinadimi? Boyim. Axir men sizni xotiningizman. Shunga yarasha xarajat qilganman. Demak, hujjatlarni tekshirib ko'rish kerak. Albatta tekshirib ko'ring. Men hech nimani o'g'irlamadim. Men faqat o'z haqqimni oldim. Bilasanmi? Men senga mehrimni, ishonchimni, hayotimni, borimni bergan edim. Og'zimdan chiqqanini muhayyo qildim. Hammasi mayli. Mayli. Hammasi mayli. Shu darajaga bordingmi? O'zingni, nafsingni qondirish uchun. Axir ayolsan-ku. Onasan-ku. Manzura-chi? Manzura ham sizga hammasini bergandi. Yoshligini, umrini, farzandlarini. Alabbay, bu yog'iga nima deysiz? Sizga hamma narsa mumkin. Bizga mumkin emas. Bir. Bo'ldi, qilinglar. Dildor, qalaysan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Senga mumkin emas-ku og'ir ko'tarma. Said aka, siz ham mendan xafasiz. To'g'risini aytaymi? Ha. Boshida xafa bo'ldim. Bugun esimdan chiqib ketdi. Hammasi uchun rahmat sizga. Sen baxtli bo'lsang bo'lgani. Siz ham oilangiz bilan yarashing. O'z bolalaringizga otalik qiling. Dadamga qarab turing. Men endi tez-tez kela olmasam kerak. Nega kela olmaysan? Erim ruxsat bermaydilar. Bugun ham zo'rg'a ruxsat olib keldim. Dadam yolg'iz qolib ketyaptilar. Xavotir olma. Men o'zim yonlarida bo'laman. Osh-ovqatlari, kiyimlariga qarab turish kerak. Dorilarni vaqtida berish kerak. Hammasini hal qilamiz. Sen bularni o'ylab siqilaverma. Senga hozir siqilish mumkin emas. Xo'p? Men narsalaringni mashinaga olib chiqib qo'yaman. Xo'p.
Assalomu alaykum Said aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. Dildor qani? Uyda dadasi bilan xayrlashayotgandi. Agar vaqtingiz bo'lsa, salonimizga keling. Barber shop ochilgan. O'zim ustalarim bor, o'shalarga boraman-ku. Dildor ham kelardi. Shu bahona uchrashib gaplashardik. Mayli, ko'ramiz. Salomat bo'ling. Mayli. Qanaqa yigit-a? Bu yigit menga ham qiyo boqmaydi. Lekin shu yigit menga juda yoqadi. Agar shu yigit qo'limni so'raganda, umuman yo'q demasdim. Mayli. Manzurani qo'ya turaylik. Men sizga meni seving dedimmi? O'zingiz yopishib oldingiz-ku? Ofisga ishga chaqirgan, katta maosh beraman degan ham o'zingizmi? Turmush qurishni ham o'zingiz taklif qildingiz. Yoki men sizni majburladimmi? Siz menga qanday va'dalar berdingiz, a? Xo'p. O'zingchi. Turmushga chiqmaganman, turmush ko'rmaganman deb meni ishontirgan kim? Men aldamadim. Mendan oldin 4-5 nikohing bo'lgan ekan-ku. U shar'iy nikoh. Zaksdan o'tmaganman. Men hech kimni xotini bo'lmaganman. Faqat sizniki, tushunarlimi? O'g'ling qayerda tug'ilgan bo'lmasam, kimdan tug'ilgan, qanday paydo bo'lgan? Osmondan tushmagan bo'lsa kerak. Sodiqboy tuzoqqa tushdi-da. Hech kimga aldanmagan inson hamma narsasini yo'qotib, qayerdagi mashinitsa bilan gap talashib o'tiribdi. Bilasanmi? Bonu nazokat. Hayotda boylikdan ham, puldan ham ziyoda tuyg'ular bor. Men u pullarga achimayman. Yengil keldi, yengil ketdi. Lekin menga qilgan xiyonating, ishonchimni oqlamaganing men kechira olmayman. Men shu narsalarni shunda ham berardim-ku. Senga ishongan edim-ku. Albatta shu narsani boshqa yo'l bilan olib ketish shartmidi? Yolg'onni umri qisqa bo'ladi. Birovni haqqi bu dunyoda birovga buyurmaydi. Tushundingmi? Erkaklarni o'zi hammasi shunaqa. O'zi ayollarni to'riga tushadi, aldangisi keladi. Xotinim yomon, xotinimni sevmaganman, balo edi, battar edi deb ko'chadagi ayollarga ilakishadi-da. Keyin sen meni ishonchimni oqlamading deydi.
Oldin Bo'ldi. o'zing oqla birovni ishonchini. Siz ham dadamga rozi bo'lmadingiz. Voy, Dildor, o'zlariga munosib, yoshi kattaroq birortasi uchrab qolar? Seyfdan pulni o'g'irlashda o'g'lini qo'li bor. Oilasini xatarga qo'yib, kerakmidi shuncha narsa? Nosirboy, pulda qudrat bor deb o'ylardim. Yanglishgan ekanman. Pul o'z egasiga xiyonat olib kelar ekan. Har bir ishni javobi bor. First doom. Double takedown. Help me! Help me! Triple takedown. Thanks. First doom. Double takedown. Resources here. Resources here. Need equipment. Resources here. Thanks. Double takedown.
Thanks. Resources here. Resources here. I want it, thanks. Resources here. Resources here. I want it, thanks. Double takedown.